Jahon nozlana, nozlana, nozlanajakdir. Oftob qizitib asta sekin yozlana, yozlana, yozlanajakdir. Navruz kelib on jumla jahon nozlana, nozlana, nozlanajakdir. Nigara, nima ovqat olib kelding? Bir dona barak, o't pichak, o'tman olib keldim. Birato'la bir bo'lib bida pressam olib kelmabsan-da. O'zing nima olib kelding? Men ham gilas kompot olib kelganman. Hayla. Jo'ra, duxchang berib tur. Qog'oz sepyapsanmi? Oddiy qog'oz emas bu, Nigaraga sevgi xati yozdim. Ichingda makak yo'g'onmisan? Ye, tirik-ami? Darsdan keyin futbol borku, jo'ra. Qizlar, direktor kelyapti. Bahor valsi, tez. Bu bahor valsi emas, alkash raqsi bo'ldi-ku. Obid, remont puli qani? Ustoz, metanomlar makulatura olib kelgandan so'rang. Qani, qizlar, she'r. Boy chechak chiqibdi bugun Navro'z ekan, hamma bir-biriga shirin so'z ekan. Olam ham barobar kecha kunduz ekan. Do'st qadam qo'ymas ekan, vayronadir koshona ham. Ey, o'l, erolmaydi senlarni. Bolalardachi? Obid, Obid, Obid. Sevgan qizing rosa to'lib, endi bo'y yetganda boshqa birov olib ketsa, alam qilar ekanda. Shuncha yillar gard tekkizmay olib yursam yelkamda, o'zga bir yor olib ketsa, alam qilar ekanda. Obid, mana ichva. Qurg'ur, aranjirlarni yaxshi ko'rishimni bilasan, ey. Jo'ra, sen nimani mo'ljallayapsan? Shashlikni. Senchi? Buni o'qituvchilar xonasiga olib boramiz. Katta bal qo'yadi. Qizlar ham shuni mo'ljallagan ekan. Gulbazni dakka xo'rozga don bermang, cho'qib oladi. 95larga so'z bermang, o'pib oladi. Beha oqib keladi. Menga gul bergan yigitning burni oqib keladi. Yegim kelyapti patir, gul bergan qizni quloqlari lakati. To'qligimni taqillataman, sinfimizni bolalarini laqillataman. Yoshingiz 16 da, olib qochaman 06 da. Assalomu alaykum. Ava yaqinlarni birlashtiruvchi tam. Ye, bolalar, bittagina manti qolibdi, yeb qo'yinglar. Yo, yo, yo. Yo'q, biz ko'p yedik. Ustoz, Bemalol. yemayman dudinglar-ku. Bolalar, birinchi o'rinni oldik. Hurra! Hozir butun dunyo boyliklaridan topolmayotgan baxtni bir paytlar oddiy faxriy yorliqdan topgan beg'ubor bolalar edik-a.